Azizane diyarım ne ziyaret kılgılı keldim. Benim tamgam makanımda ziyaret kılgılı keldim. Anam aksöt biri bakkan, atamdan tuz bilen bakkan, atamdan tuz bilen bakkan. Kadirdan kıl nigahimle ziyaret kıl keldim, ziyaret kıl keldim. Onda düşümde sığınış hicrani armanım, sığınış hicrani armanım, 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 armanım. Sırrımdan dost diyarım ziyaret kılgılı keldim, ziyaret kılgılı keldim. Sütük buğra Yusuf Kadir Cahan'a bir şiva bolgan, bu elge bir şiva bolgan. Uygurara yıbıgrane ziyaret kılgılı keldim, ziyaret kılgılı keldim. Mahmud Cahan'a kut bilir çatkan, Cahan'a kut bilir çatkan, bilir çatkan, bilir çatkan, bilir çatkan, bilir çatkan. Allah kabrigahin ziyaret kılgılı keldim, ziyaret kılgılı keldim. Orada kent bala sağı Karahan
vardı bu Kaşgar. Tavap billan kadın cayını ziyaret kılgılı keldi. Ketip jut bu diyarlarni Quyosh nuri qaçımdırdı, Quyosh nuri qaçımdırdı. Gülistan hır baharımni ziyaret kılgılı keldim, ziyaret kılgılı keldim. Muqam şeydası Uygurlar kuruttu sazcını meşrep. İtkanın samasını ziyaret kılgılı keldi. İtkanın samasını ziyaret kılgılı keldi, ziyaret kılgılı keldi. Eyligim pervaz samacıra, samakştari azizi. Eyligim pervaz samacıra. Bugün zöhrege bayramdı, bayanat kılgılı keldim, bayanat kılgılı keldim. Bugün zöhrege bayramdı, bayanat kılgılı keldim, bayanat kılgılı keldim. Benim ismim Nurca Yusuf, ben Kaşgar şehrinden geldim. Kesbim okutçuluk hizmeti bilen şoğlanıma. Nurcan Yusuf, Kaşgar Sanat Mektebi'de okuğanı değil mi? Ben Kaşgar Sanat Mektebi'de okuğanı. Dutta ben uzunuz kiçiğinizden yengen var. Bu nakşa, nayet çoğun nakşa. Hem bizden çoğunlarımız bana müzikisini Uyghur yakın zaman tarihideki biz en hürmet kıldığan ustazım Tursun Qadir İntizari Efendi'nin icadi. Şimdi. Tekstini atağlık yazgıcı Seyfeddin Aziz Efendim yazgan. Bu nakşının yazıp çıkılış jarayonini azroq bir tushuntirib bilsam. Rahmetlik, ikili rahmetlik bizning Seyfeddin Aziz Efendi ana şiirini Kaşgar ziyaretke berishdan burun bir 3 kun burun yezibdi. Şunun bilan naq maydonda biz shu Kaşgarning hozirgi shu bog'chisida shu yerda bir bizga bir ko'ngil so'rini qilib o'qib berdi birinchi kuni. Ikkinchi kuni rahmetlik ustoz Tursun Qadir bir kechada yozdi, mana shuni yezibulab ertasi tutgandan keyin Tursun Qadir ham o'zi yig'lab ketgan. Balam men tariximcik ijodiyat ishlagan, mana shu ijodiyatdek men tatliq ijodiyatni ishlab boqmadim, endi nurg'un ijodiyat qildim. Albatta ustozimizning ishlaganligi naqsi xalq naqsi bo'lib ketdi Tursun Qadir ustozning. Shunda. Qon tahrini kech kunduz uxlamay mush ijodiyat uchun sarf qilgan ustozlarimizdan Tursun Qadir aka, G'iyosiddin Barat, mana Abdukim Abdulla ustozimiz Uyg'ur yaqin zaman naqshi musiqa ijodiyatiga qattiq kuch berdi. Asad kishilida Nurjan Yusuf shunday yaxshi o'rlab berdi. Rahmat. Mahmud efendim intayin yaxshi
so'zlab adamimizni hayajonga soldi. Ey birodarlar, ma ishni boshlaylamsa. Biz bu oldimizdagi yeshini so'rmagandikin hamda bu men naqshlarini ko'p anglab ekanman. Ben 42 geçirgendim, şunu deyishni unutib qoldim. To'g'ri. Bu inimizning naqshini anglab ekanman. Shuni o'xshash aytadigan o'xshaydi. Abdurim akamning shogirdlarimiz ko'p. Boshqa bir shogird bo'lishi kerak deb anglab o'tdim. Chunki başdagi birinchi bo'lakda ma'lumlarimiz qildi. Biroz erkin o'ynab qoldi-chi. Ashlar oxirgi misrani tut o'ynadi. Ha, shunday. Buni kasdan qo'shdingizmi yo Hak erkin bo'lib ketdi. Shuni qarab men yo'q. deb qilib uni masala qilmagan bir pozitsiya bilan aylanib to'g'ri qildim dedim. Şu Xushovoz programımızda şu o'rinda o'tirish nisb bo'libdikan. Şu jarayonda men şu aklarimdan ham bo'libmi şu mayirlardan nurg'un narsalarni o'rgandim. Masalan, naqsh aytish, o'rlash, hissiyot, har qaysi jihatlarda ham mayada o'tirib anglaganda o'xshamaydi ekan-ku bu ish. To'g'ri. Şu mayirlarning qaysi tarafda ketkizib qo'yganini his qilgan bo'ladan o'zimning buniki nimaga diqqat qilsam bo'ladi naqsh aytganda. İcadət qilgan chog'da yana qanday narsalarni qilsam texim yaxshi bo'ldi. Ajjatda bir ko'nglimda bir asta bir son bo'ldi meniki. Menga nisbatan cho'nqur bir o'rganish bo'ldi. Uning ustiga maqsadga kelsak qisqartib, men shu duttaga naydi bak ishqim bor. Shunga men shu Nurjanningki atirtiga kirsam deb o'ylayman. Men bir dutta o'rgansam sizdan. Rahmat. Ma taktika bo'ldi-ku. Ya tirtimga kir demay, men kiray. Ya bular ma taktik emas, ma ko'nglimda gap. Men yaqinda o'rganayotgan duttani. Taktik o'rganayotdim sen. Taktika va texnika. Erkek. Shuna O'rinni bak alib Nurjan Yusuf. Nurjan kelan. Shuna bir gala berma. Rahmat. Ben bir dutta o'rgansam sizdan. Demakchi bo'g'ini erkin mening guruhimga kelsa deyotdi. Yo'q, men Nurjanning guruhiga Mayli. Kim bas ishkan birga kelsizlar. Balkim erkinning guruhiga borsak, boshqa tarafdagi alayitlarimizni texmo gavdalantirib qo'yishim mumkinmi? Bunda bir ish bor. to'g'ri. Bu sani o'zaro o'rganish. Biz bu yerda o'tirib, biz bir baholug'uchi emas. Biz o'xshashmish yerda o'rganyapmiz shaxsan men. Biz ham bilan o'zaro o'rganib taraqqiy qilish. Rahmat. Endi siz biz tunishmaydigan odam emas ekanmiz, tunishid ekanmiz, shundaymi? Ha, durust. Sizni biz maqtaymiz hozir. Menga kel deb maqtaymiz. Qaysi muallim bo'lsa sizni yaxshi tarafdan tarbiyalashga cho'qim kuchaydi, tirishidi. Shunga endi hozir siz o'zingiz bir tanlab muallimdan birini. Sizning tanlashingiz? Mening tanlashim Mahmud Süleyman efendim. Tam şeydası uygurlar kurudu sazını meşrep. San'at bilan shug'ullangan vaqt uzargancha san'atni tushunish, cho'nqurlashib, izlanish, o'zini taraqqiy qildirish istiga erishib bordi. Mana ikkalan ko'ngillik hamkorlashdi. Ularning o'rtaklashib, yangi usul naqshlarni bizga taqdim qilishiga tilakdoshlik bildiramiz.